Amerika'da yaşaş, okuş ve işləş üçün qanday imkoniyatlar bor? Amerika ovozi tahririyatiga eng ko'p keladigan savollardan biri shu. Qo'shma Shtatlarni sehrli diyor deyishadi, lekin har bir jamiyatning o'z talab shartlari bor. Bugungi mehmonimiz muhojirlik sinovlaridan o'tib, bu o'lkada muvaffaqiyat qozongan o'zbekistonlik Nodir Zokirov. Amerika'da qariyb 10 yildan beri yashab, Jahon Bankida huquqshunoslik sohasida ishlaydi. Nodir biz bilan suhbatda AQShda ish topish, tahsil olish imkoniyatlari haqida o'rtoqlashdi. O'qish uchun kelganlarni olib ko'raylik, talabalar yoki shu yerga o'qishga kelib, qolib ketib ishlashni niyat qilayotgan, demak, o'zbekistonliklar bizni ko'rayotgan bo'lsa, ularga nima maslahatni berasiz? O'qishni bitirgandan keyin bu yerda ish topish va joylashish imkoniyatlari qanaqa ular uchun? Mana shu ikkinchi toifa haqida alohida gapirib o'tmoqchi edim. Mana yoshlar bizni ko'rib turgan ukalarimiz, singillarimiz bo'lsa, Amerikada yashash istagingiz bormi yoki yo'qmi? Amerikada agar sizda imkon bo'lsa, kelib o'qish imkonini shu haqda orzu qilayotgan bo'lsangiz, albatta harakat qiling. Imkoniyatlar cheksiz. Hattoki universitetlarning o'zlari sizlarga grant berishi mumkin. Hukumat grantlari bo'lishi mumkin. Ingliz tilini albatta yaxshilab o'qinglar. Agar keladigan bo'lsalaring, yaxshi mutaxassis, bir sohani egasi bo'lib, o'zingizni ko'rsatadigan bo'lsangiz, bu yerdami, O'zbekistondami, dunyoning bir qaysi chetida bo'lishdan qat'iy nazar, katta yutuqlarga erishishingiz mumkin. Chunki Amerika universitetlaridan olingan diplomlar juda ham qadrlanadi. Shu nuqtai nazardan Amerikada kelib ishlamoqchi bo'lganlarni solishtiradigan bo'lsangiz, hech bo'lmasa Amerika universitetidan bakalavr diplomimi yoki magistr diplomi. Bitta Amerika universitetidan diplom bo'lsa, ish topishi osonroq O'zbekiston diplomi bilan kelib ishlaydigan odamdan. Ayniqsa bir bu ma'muriy ishlarga kirmoqchi bo'lsangiz, ofislarda o'tirib, qaysidir bir yuridik sohami yoki meditsina sohasimi, ularda maxsus imtihonlar qo'shimcha topshirish kerak. Shu nuqtai nazardan ish topish o'qishga kelganlarning orasida Amerikada o'qisangiz imkoniyati ko'proq. Va albatta bu yerda tirishqoqlik kerak. Albatta birinchi boshida ish topolmasa tashab qo'ymaslik kerak. Harakat qilish kerak, bog'lanish kerak. Agar o'zbeklarning orasidan har xil tashkilotlarda, har xil korxonalarda ishlayotganlar bo'lsa, uyalmasdan ularga o'sha ijtimoiy tarmoqlar orqali, LinkedInmi, boshqa tarmoqlar orqali bog'laninglar, maslahat so'ranglar. Balki bitta universitetda bitirgandirsizlar O'zbekistonda. Ular bemalol sizlarga maslahat beradi. Shu yoshlarga xabarim. Endi boya H1B degan viza haqida gaplashdik. Shu haqda ham yana ko'proq ma'lumot bersak, o'zbekistonliklarda shu imkoniyat bormi? Mana shu to'g'ridan to'g'ri O'zbekistondan turib ish vizasini olish va Amerikaga kelib ishlash. Bu vizani qo'lga kiritish uchun qanaqa talablar bor va qaysi mutaxassisliklarga odatda mana shunday viza orqali Amerikaga chaqirishadi ishga? H1B vizasi bu ish uchun kelayotgan odamlarga beriladi, lekin oddiy ishlarga emas. Demak, Amerikada topilmagan talentlarni chet ellardan jalb qilish uchun chiqarilgan viza bu. Bu vizani olish uchun yoki ishchiga shu vizani rasmiylashtirib berish uchun ish beruvchilar qandaydir bir xarajat qilishadi, ular to'lovlar to'lashadi, hukumatga qator anketalar topshirishadi, uni yugur-yuguri ko'p. Va har doim ham ishchilar bunaqangi viza qilishga tayyor emas. Ikkinchi tomondan, shunaqangi qobiliyatlar, Amerikada topilmagan qobiliyatlar O'zbekistonda qanchalik bo'lishi mumkin. Ko'pincha bu kompyuter programmistika sohasida bo'ladi, lekin kompyuter programmistika sohasida Hindistondan, Ukrainadan, Rossiyadan mutaxassislar juda ko'p kelishadi. Shuning uchun O'zbekistondan albatta axtarib borishmaydi ish beruvchilar. Maxsus agentliklar bor shu Hindiston, Ukraina, Izroil, Rossiya kabi davlatlarda ular mutaxassislarni topib, ular vizalarni uyushtirib berishadi. Shuning uchun H1B vizasi juda ham bir keng tarqalgan deya olmayman. Ayniqsa o'zbeklarning orasida men kam eshitganman H1B orqali bir o'nlab, yuzlab odamlar kelayotgani haqida. Tushunarli. Demak, H1B vizasi orqali nazariy jihatdan kelish mumkin, faqat raqobat juda ham kuchli. Qanday yo'l bilan kelgandan qat'iy nazar, albatta muhim ikkita narsa. Men o'zimni tanishlarimdan bilaman. Birinchisi bu til bilish. Tilni yaxshi bilish kerak. Ikkinchisi qaysidir sohada mutaxassis bo'lish kerak. Meditsinami, programmistikami, hattoki yuridik sohami yoki finans, moliya sohasidami. Shu sohada o'zini diplomiga, tajribasiga ega bo'lib, ayniqsa xalqaro tashkilotlarni, O'zbekistondagi idoralarda ishlab kelganmi, ularni ish topishi osonroq.
H1B dan ko'ra green kartta olib kelish ehtimoli ko'proq, shu siz aytgandek cheklanishlar bor. Green kartta bilan kelganlarning orasida ham men bilaman, programmist bo'lib ayniqsa kelganlar Amerikaga bir oyning ichida ish topishadi va ularni talab tashlashadi har xil ish beruvchilar. Bizga keling, bizga keling deb. Demak, tajribadan bilaman, do'stlarimiz tajribasidan. Shunarli, bizni ko'rib turgan yoshlar, mana talabalar, o'zbekistonlik ishonchim komil, ular orasida Amerikaga boraman, o'qiyman, buyuk odam bo'laman degan yoshlar juda ko'p. Ularga bir umumiy qanaqadir maslahatingiz, balki nasihatingiz bordir. Ya'ni Amerikada o'qigan, shu yerda muvaffaqiyat qozonib, masalan, yaxshi bir joyda ishlayotgan o'zbekistonlik sifatida yoshlarga, o'zbekistonliklarga qanaqa bir maslahat bergan bo'lardingiz? Ular shu siz erishgan yutuqqa yoki siz kabi boshqa vatandoshlarimiz erishayotgan yutuqlarga erishish uchun nimalarga e'tibor berish kerak hozirdan, masalan? Birinchi o'rinda yana bir marta qaytaraman. Albatta, ingliz tilini juda puxta o'rganinglar. Dunyoni hozir 80% ma'lumotlari, yangiliklar u, yangi ixtirolar u, yangi chop etilayotgan ilmiy kitoblarni aksariyati ingliz tilida chiqadi. Dunyoning eng ilg'or universitetlari ingliz tilida o'qitadi. Shuning uchun agar Amerikaga kelib o'qib, kelajakda o'z kasbingizni mutaxassisi bo'lib rivojlanmoqchi bo'lsangiz, kelib, demak, Amerika universitetlariga 2 yo'l bilan kelishingiz mumkin. Birinchisi universitetlarga to'g'ridan-to'g'ri murojaat qilib, ulardan grant so'rab, ikkinchisi, demak, alishuv dasturlarida qatnashinglar. Demak, Amerika hukumati tomonidan turli alishuv dasturlari o'tkaziladi. Bu bakalavr yo'nalishi bo'yicha, magistr yo'nalishi bo'yicha, grant dasturlari orqali ular to'laligicha o'qishni, Amerikaga kelishni, bu yerda yashashni hammasini ta'minlab beradi. Bundan zo'r imkoniyat bo'lishi mumkin emas. Nodir Zokirov bilan suhbatimizni to'liq holda istagan payt saytimiz, YouTube kanalimiz, shuningdek Facebook va Naklassniki orqali ham tomosha qilishingiz mumkin. Washington choyxonasi ruknimizda sizlardan tushgan savol va takliflar asosida qiziqarli suhbatlarimiz bor. Tomosha qiling. Donald Trampning qator davlatlar fuqarolariga Amerika darvozasini vaqtincha yopish farmoni hozircha to'xtatib qo'yilgan. Muhojirlar bu mamlakatga kirishda davom etmoqda. Masala juda murakkab. Muxlislar bizga Green Card lotereyasi bekor bo'ldimi degan savollar bilan murojaat qilishyapti. Bostondan hamkasbim Navbahor Imamova bilan bog'lansak. Garvard Universitetining huquqshunoslik fakultetidan mobil salom. Bu qudratli dargoh, chunki bu yerni bitirganlar Oq uyga saylangan, AQSh Kongressida katta sonni tashkil etadi, AQSh Oliy sudida o'tiradi, quyi sudlarda, apellyatsiya sudlarida qolaversa, butun adliya tizimida va qolaversa, Amerika jamiyatida yetakchilik qilayotgan, muhim rol o'ynab kelayotgan shaxslar. Yaqinda prezident Donald Trump immigratsion cheklovlar joriy etmoqchi bo'lganida ham bu qarorni birinchilardan bo'lib shu fakultet vakillari, shu yerdagi professorlar, huquqshunoslar, talabalar qoralab chiqdi, uni konstitutsiyaga, qonunga zid deya bong ura boshladi. Bir necha shtatlar darrov Oq uyni sudga berdi. Bu sudlar prezident Tramp qarorini chetga surdi, vaqtincha bekor qildi. Oq uy bundan g'azabga kelib, apellyatsiya tartibida yuqori sudga chiqdi va u yerda ham sudyalardan o'xshash hukm eshitdi. Ya'ni Oq uy 7 musulmon mamlakatidan odamlarning diniga kelib chiqishiga qarab va hech qanday, ya'ni kuchli asossiz ularni kiritmaslikka haqqi yo'q. Bu bahsu munozaralar davom etmoqda. Oq uy endi qanday qadamlar tashlaydi, buni vaqt ko'rsatadi, lekin bu nimadan dalolat beradi? Qonun ustuvor, adolat ustuvor, jamiyatda davlat organlari bir-birining ishini doimiy ravishda tekshirib, muvozanatlab turadi. Misli ko'rilmagan qarorlar qabul qilmoqchi bo'lsangiz, ular ortida kuchli sabab, asos, isbot bo'lishi kerak. Prezident Tramp va uning ma'muriyati hozir mana shunday sinov bilan yuzlashmoqda. Muxlislardan tushayotgan ikki savolga javob berib o'tmoqchiman. Birinchisi, Green Card nima bo'ladi? Green Card bekor qilingani yo'q. Agar o'tgan yili bu lotereyani o'ynagan bo'lsangiz, may oyida javobini olasiz. Qo'lingizda kod bo'lishi kerak. Mana shu kodga qarab bilasiz. Ikkinchisi, Tramp joriy etmoqchi bo'lgan cheklovlar O'zbekistonga tegishlimi deb so'rashadi. Tegishli emas, taalluqli jihati yo'q. Agar bu borada ham biror o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, biz sizga darrov xabar beramiz. Saytimizga kirib turing, eshitirishlarimizni tinglang.
tinglab boring ko'rsatuvlarimiz bilan tanishing. Biz siz bilan doimiy ravishda aloqadamiz. Fikr va mulohazalaringizni har doimgidek kutib qolamiz va mana shunday mobil salomlarimizni davom ettiramiz. Bostondan men Navbahor Imomova. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Amerika ovozi. Televizorda, radioda va internetda. Shuningdek, uyali telefoningizda. O'qing, tinglang va tomosha qiling. So'nggi xabarlar, tezkor, xolis va ishonchli. Video, foto va audio shaklida. Istasangiz siz ham Amerika ovoziga material yuboring. Dunyo bilan bog'laning. Smartfon, Mac yoki Android. Applikatsiyamizni ishlating. Amerika ovozi barmog'ingiz ostida.